Axborotimiz davom etadi. Viloyatimizda davlatimiz rahbarining 2017-yil 10-oktyabrdagi fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, qishloq xo'jaligi ekin maydonlaridan samarali foydalanish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash yuzasidan muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, viloyatimizda 15452 gektar me'moriy bog'lar mavjud. Ularning aksariyat qismi Kitob tumanida joylashgan. Tumandagi bog'dorchilik faoliyati bilan shug'ullanayotgan fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, buzilgan huquqlarni tiklash maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Kitob tumanini Hoji mahallar fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Boboqulov Ravob fermer xo'jaligini debitor qarzdorligini undirish bo'yicha sudga murojaat qilinganda iqtisod sudda. Barcha birlamchi hujjatlar qonuniy bo'lganligi uchun u kishining haqqlarini mana 10 milliondan oshiq penyasi bilan birgalikda 96 million 77 million so'm qarzdorligi, 10 milliondan oshiq penyasini hisoblatirib 90 millionga yaqin qarzdorligini undirishga erishildi. Bu degani bu fermer xo'jaliklarini himoya qilib, uni iqtisodiy holatini qo'llab-quvvatlashga amaliy yordam bo'ldi. Bundan tashqari hozir fermer xo'jaliklari hozir yangi qabul qilingan konstitutsiyadan kelib chiqib, ularning huquqiy ongi ancha oshdi. Ya'ni huquqshunosdan qanday foydalanish, qaysi vaqtlarda foydalanish, nima bo'yicha murojaat qilish huquqshunosga. Ikkinchi bitta tomoni bu hozir davlatimiz fermer xo'jaliklariga davlat sudda qatnashish uchun davlat bojidan ozod qilinganligi. Buni hozir fermer xo'jaliklar hamma to'riq anglab, o'zini haq-huquqlari bo'yicha murojaat qilib, sudda ishlarini ko'ryapmiz. Ma'lumki, agrar sohada faoliyat olib borayotgan xususiy sektor vakillarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini ishonchli himoya qilish, tizimda bozor mexanizmlarini joriy etish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmlarini barqaror oshirib borishda muhim omil hisoblanadi. Shu bois viloyatimizning barcha hududlarida ular faoliyatda uchrayotgan muammolarni o'rganib, bartaraf etish ishlari soha mutasaddilarining doimiy e'tiborida.